Assalomu alaykum aziz do'stlar. Xormang deya sizlar bilan yana Dilnoz va Laziz. Hozir Olmaliqqa qarab yo'l olayotgandik. Qarasak, yo'lda dalada ishlayotgan, kartoshka terayotgan dehqonlarga ko'zimiz tushdi va shundoq to'xtab ularga ham xormang deish uchun yetib keldik mana dalaga. To'g'ri, azgina kiyimlarimiz bu joyga moslashmasdan kiyinilgan ekan, lekin hech qisi yo'q. Ketdik. Assalomu alaykum. Xormanglar. Salomatsiz. Hosil qanaqa bo'lyapti? Xudo xolasa mana 66 gektar yerimiz bor. Bu yerda siz ham dehqon bo'lib ishlaysizmi? Men batta brigadirman, ish boshqaruvchi. Bog'dilardan qutuldik. Mana shu dalada kasil hammasi azomizligida ular paxta chopadi. Misol 1 gektar yerga 50 ta yer beramiz bularga. Ha. Keyin 200 kilodan bug'doy beramiz. Res beramiz. Barter usulida ishlar ekan sizlarda, pul o'rniga mana shunaqa narsalar beradi. Zato xalq bizdan xursand. To'g'ri. So'rang, so'rasiz mumkin. Ey, to'xtanglar. Mana bitta sizni kichkina dehqonchalaringiz ketyapti menimcha. Assalomu alaykum. Nima olib ketmaysan? Kartoshka. Kartoshka. Uy qayerda? Uy, men dadam qurib, narga yangi qurilgan uylarda turamiz. Bu bo'lsa mahallanchida do'stim. Do'stingiz. Necha yil o'rtasizlar? Necha yil? 1 yil. Ko'chib kelganman mana shahardan. Bu yoqqa endi ko'chib keldingiz. To'g'risini ayting, yoqdimi qishloq hayoti? Yoqdi, shaharga ketgim kelmay qoldi. Nimalar o'rgandingiz qishloqqa kelib? Qishloqqa kelib, nimada qora ish qilishni o'rgandim. Aynanib ketdi. Qora ishga nima kiradi? Qora ishga bir mixlab, bir g'ishlar qo'yib, loy ichlab, bir narsa qilib, shunaqalarni o'rgandim. Qarabdi-ya, adingizlar shuncha ishlarga bordingiz-da? Ishiga borib yordamlashdim. Katta bo'lsangiz kim bo'lasiz endi? Katta bo'lsam prezident bo'laman. Siz kim bo'lasiz katta bo'lsangiz? Katta bo'lsam militsiya bo'laman. Xormanglar. Assalomu alaykum. Qancha terdingiz opa? Qoldi 100 qop. 100 qop. Necha kishi terdi 100 qopni? 10 kishi ishlayapmiz. Shu bilan mana biz terib, mana yurishning boshiga chiqib qolyapmiz. Hozir abet bo'ladi. Abet qilib, mazza qilib, keyin yana birpas dam olib, yana ishlaymiz. Hammanglarning ismingizlar Alomatxon emasmi? Yo'q, Surayyoxon biziki. Chiligi yo'q terishi. Tayyor kavla beryapti. Terib o'tirib, o'ynab, gaplashib. Menga yoqdi, men ham kelsam olasizlarmi safga? Kelaveri, olamiz hoziroq. Abet qilib chiqaveramiz. Mamitta mana baklashkalarda sovuq choylarni ham tayyor qilib qo'yishibdi. 100 kilo qopni to'ldiribsizlar. Qanchadan endi pul olinadi mehnat uchun? 60 ming, 70 ming beramiz deyapti. Necha yildan bir dalaga chiqasiz, yongacha boshqa ish qilganmisiz? Yo'q, zavodlarda ishlardim. Zavodda qanaqa oylik? Oyliklar u ham shu oldin edi. 1 million, 800, 1 million edi hozir. Oyiga? Xo'jayinim o'zi 1,5 million oylik oladi, yetmaydi. Hech narsa bo'lmaydi. Produkta deysiz. Demak, yangi uchastkamiz, gaz yo'q bitta, o'tin olish kerak, boshqa deydi. Produkta, bolalarning kiyim-kechagi. Ikki jahon sarvari bargal, dardimi darmonasi bargal. Ikki jahon sarvari bargal, dardimi darmonasi bargal. Bargal, bargal, bargal. Jonimi jononasi bargal. Bargal, bargal, bargal. Jonimi jononasi bargal. Jonimi jononasi bargal. Hey! Kayfiyatingiz doimo a'lo bo'lsin. Biz endi kechirasizlar, ovqatingizga endi mana suzladigan paytga kelib qolmiz-a. Shuning uchun ozgina vaqtingizni oldik. Opa, necha yildan beri mana shu chiroyli dalalarda aylanib kezasiz? Turmush o'rtog'imga turmushga chiqqanimdan beri. Akadan so'rash kerak. Siz mana shu dala uchun bularni. Yo'q, yo'q. Buni o'ziga yarasha g'ashdi ham bor. Xudoga shukr, mana toza havoda o'zimizga xon, o'zimizga bekmiz. To'ydan keyin birinchi kuni mana shu yerga olib kirib qo'ygansiz shekilli. Opa, shu o'sha kunni eslayapsizlar, to'xtamasdan. Opa, siz qizligingizda qayerda turardingiz? Menimcha bu dalalarni ko'rgandan keyin sizga bir shok bo'lgan bo'lsa kerak birinchi marta. Yo'q, yo'q. O'zim shu mahallaning qizi. Ha, mahallaning qizi. Shu mahalladan, yaxshi qiz mahalladan chiqmaydi deydi-ku. Ana. Mahkam ushlaganman etaklaridan, tegib olganman. İsminiz nima? Oxunjon. Xormang. Salomat bo'ling. Oxunjon aka, nima qilyapsiz?
Kartoshka ko'layaptingda aka. Hayotingizdagi eng baxtli kun. Ota-onam xursandchiligi. Qachon oxirgi marta xursand qildingiz? Tug'ilgan kunlarda. Oldingizga o'tsam bo'ladimi? Qanaqasi shovqinroq? Qaysi bir gaz, qaysi bir tormoz? Bu tormoz. Ha, bu tormoz. Bu gaz. Ha, bunu çi? Disiplina. Bu skors. 900 skors bu, xohlagan skors deyiveradi. Qosangiz bo'ldi, ketaveradi. Zo'r ekan. Ha. Prosta sal oldingi traktorlarda bular. Traktor ham dodamni traktorlari shikli, eskidan qolgan. Eskidan. Otalardan qolgan. Ha, haqiqat rostdan ham otalardan qolgan. Otamizdan qolgan. Jun yo'qotmaydi buni, esdalik minib eslab yuradi. Qo'shlarni qashalga aytganmiz kartoshkaga. Bularni qishligiga, yemaligiga kartoshka beramiz. Bulaga pul qilib, pul o'rniga mana shu kartoshka beramiz. Qishki kartoshka olishadi, qishi bilan yeyishadi. Bo'ldi. Man necha kilo tersam menga bir qop kartoshka berasiz? Sizga birni qarashib olsangiz, bir qop kartoshka beraman. Bo'ldi. Siz meni 3 kundan keyin yozib qo'ying, mana 3 kundan keyin mendan chiqaman. Bo'ladi, bo'ldi, xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum. Nimaga? Gap yo, mana ishlab yuribmiz, nayom. Sizchi? O'zi biz ham ishlab yuribmiz. Ismingiz nima? Abdumalik. Mani ism nima? Nurmal. Abdulaziz. Sizchi? Diyor. Matematikadan necha baho? Bo'ladi. Necha bo'ladi? 5, 4 bo'ladi. Agar dushanbadan chorshanbani ayirsangiz, mana chorshanbani ayirsangiz, qoladi. Nimaga? Chunki dushanba. Ayirsangiz dedingizmi? Dushanbadan chorshanbani ayirsak-da, chunki u yerda bir bilan 3 ishtirok etyapti. Dushanba, seshanba, chorshanba bo'lyapti. Yo'q. Qarang. Yakshanba o'zi 1 degani, dushanba 2 degani, seshanba 3 degani, chorshanba 4. Kechki 2 qoladi. Nimaga? Chunki 2 dan chorra olib tashsa 2 qoladi. Chunki 2 degani 2 degani, chor degani 4 degani. O'zi dushanbadan chorshanbani ayirib bo'ladimi? Bilmadim. Xormilar! Xormilar! Charchamadimi? Charchadingmi? Opa qanaqasiz? Siz yo tarafdan tering, men bu yoqqa qarab. Kayfiyat qanaqa? A'lo darajada. A'lo. Necha kilo terdingiz ertalabdan beri? Bir tonnadan oshiq terdik-ku. Bir tonnadan? Ha. Opa, kuchlimisizlar? Albatta. Va kartoshka terishdagi eng asosiy qoidalardan biri. Asosiy qoidalar chiriganiga ahamiyat berish kerak, toza terish kerak. Insonlarga nima yetishmayaptikan, opa, nima deb o'ylaysiz? Narsa yetishmayapti emas, hamma narsa yetarli, faqat mehnat qilish kerak. Mehnat tegi rohat. Ba'zilar o'tiribdi-da uyda, ish yo'q deb. Chiqsin, dalalarga chiqsin mana mehnati. Zor topgan o'tiradi hammaga zor bo'lib. Ana, siz mana o'zi ishlash kerak. Hozir hamma hammaga imkoniyat bor, mana ishlayman desa ish bor. Bemalol mana mamki kelsa ham ish. Buni chopish ham ish, terish ham ish. Siz hamma narsa bo'ladi. Qozoningiz qaynaydi. Birovga muhtoj bo'lmaysiz. Ishlagan xor bo'lmaydi. Mehnat qilsangiz tegi rohat bo'ladi, xudo xolasa. Necha yoshsiz? Mamma. Yo'q, yoshga o'xshamasiz-da. Yo'q, men 56 yoshdaman. 56 yoshda belingiz og'rib qolmayaptimi, opa kartoshka terib? Xudoga shukr, kuchim ko'p. Yaxshi, men shu ishlaganim uchun ham yaxshi yuraman. Ana, mana shu bo'lsa kerak-a sizniki. Sog'lik, salomatlik, mana shu mehnat orqasidan hammasi. Mehnat qilsangiz yaxshi yurasiz. Kasal bo'lmaysiz. Ko'proq qanaqa terimlar yoqadi sizga? Kartoshkanikimi, pislada mana piyoz bor ekan, paxta bor ekan, qaysi biri? Hamma narsa bor. Menga zavq qilaysiz. Kartoshka terish yoqadi menga. Kartoshka on sonra ham bundoq qarab ko'zingiz quvnaydi-da bu kartoshkalarni ko'rsangiz, qarang, mazza qilib terasiz. Kayfiyatingiz musiqa ham ko'taradimi? Albatta. Qanaqa qo'shiqlarni mazza qilib tinglab ishlashni yaxshi ko'rasiz? Menga farqi yo'q, musiqa, qo'shiq hamma ham yoqadi. Sevgan yorim bor deysan, ajab ajab. Kartoshkani bosmasdan ajab ajab. Ajab ajab, yana ajab. Men sizlarga o'xshab maromiga keltira olmaymiz-da. Ajab ajab. Men sizdagi kartoshka maromiga keltira olmayman, opa. Keling yordamlashaman sizga. Siz necha yildan beri dalaga chiqasiz asal? 3 yil bo'ladi. 3 yil. Sizga ko'proq qaysi terim yoqadi? Nimani terish? Farqi yo'q, oson qiyini yo'q har bir narsani. Har bir narsaga osonchilik bilamiz, qiyinchilik bilan erishiladi. Kayfiyatingiz nima ko'taradi sizni? Shu qoptalashib, shu qoplarni bir-biriga yig'ishtirib, og'aynalarimizdan hazil qilishi, yanimiz bir-birimizga yoqadi. Qancha pul berishadi bir kun ishlasangiz? Bu
bir gün bana mana shu qop yoyishib, ana shu qoplarga sosak 60 ming, 50 ming berishadi. Nechigacha ishlaysiz? Soat 5 to'rlarga ishlaymiz. Qanaqa sizlar mazza qilib eshitasizlar? Man ko'changdan o'taman gul ko'tarib ham yo'talib. Man ko'changdan o'taman gul ko'tarib ham yo'talib. Gar mani sevsang agar chiqqin chelakni ko'tarib. Gar mani sevsang agar chiqqin chelakni ko'tarib. Oqchi mayda, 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 mayda. Oqchi mayda, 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 mayda. Tugadi. Televizor ko'rishga vaqt bormi bolalar? Bor. Kechki soat 7 dan keyin bemat televizor ko'rishga vaqt. Yoqqan ko'rsatuvlaringiz. Uyg'onamizni ko'ramiz. Yana-chi? Shu teleinternet. Teleinternet. Hormaylar! Dala malikasi siz tomonga qarab yo'l oldi. Bugunga 100 ta qopni to'ldirgan opalarga 10 kishi, 100 ta qopni to'ldirgan 10 kishiga oho, taomlarni qiroli, makaron osh. Rost aytdim, shundan qayosh ko'raman makaronni. Ovqatni kim pishirdi? Qaynanamiz. Qaynanangiz pishirdilar? Voy, uni ham qaynanasi. Siz qaynanangiz. Qaynanam uydalar ovqat pishirib beribordilar. Ajoyib. 80 ga kirganlar qaynan. Dala malikasi makronda? Dala malikasi makron bo'ladi. To'g'ri. Buni hidini. Zo'r. Paxta nima edi opa? Voy. Paxta tersang toza ter, chanog'ida qolmasin deb. Keyin davomi ham bor buni. Yo'q, to'qimaganmi o'zim to'qib? Yo'q, yo'q. Buva hozir aytdilar, nima edi? Mashinani bilaman qolaman. Yigit sevsang yaxshisini sevmidi, qiz sevsang yaxshisini sev. Olma, olma dermusan yalli yalli yalli, olma bersam yermusan yalli yalli yalli, olma bergan qo'llaringdan aylanayin dermusan. Opa kulmayapsiz. Olma, olma dermusan yalli yalli yalli, olma bersam yermusan yalli yalli yalli, olma bergan qo'llaringdan aylanayin dermusan. Sizlarga yoqimli ishtaqa. Rahmat katta. Bizda ko'rmagan bor, yemagan bor mana avvalada. Men hozir ovqatlandim-da. Dala malikasi. Rahmat. Dala farishtalari sizlarga ham yoqimli ishtaqa, charchamanglar. Mas bilan gaplashdi o't. Qanaqa qilib o'sha yerdan shundoq bir pasda mana shu yerdan bayda bo'ldilar dedi. Ukamniki, narigi chekkasi jiyanlarimniki. Va alaykum assalom. Ukangizga salom berganman-da, ismidan chiqib qolsin. Gap yo'q, gap yo'q. O'xshab ketar ekansiz. Sizga qaysi kinolar yoqadi? Sizlarni ko'rsatib yo'qotdi lekin. Ha, yoqadimi? Ha. Uyg'onamiz deb. Mana bozorlarda yurib jonli ijrochi konsertlarni qizlar kasb ashulani aytayotganlari yoqyaptimi? O'zim muxlislarman. Ertalab ko'p kishi ko'ra olmayotgan ekan. O'shaning uchun soat 5 ga o'tkizdik. Xormaylar bo'ldi, ko'rsatamiz. Amakjon, hayotingizdagi eng baxtli kun. Eng baxtli kun mana nevarali bo'ldi, kelinlar qizlar uzatgan kunlarimizda baxtli kunlarim bir. U kishi kuyov. O'g'lim. Hind kinolari ham sizga yoqadimi? Yoqadi. Masalan, filmlar men do'stlarim. Yana oxirgi paytlarda Zita-Gita. Hind kinolaridan Ramvasham, oldingi kinolar. Qaysi qo'shiq esingizda bor o'sha hind kinolaridan? Ittigi dana, dana urtar dana, ittigi dana. Ha, Rajga bir ketdilar. Yana Mera Juppae Japani Imbakrubu Tarpela Boki Rusi Artegalki Hindustanide qo'shiqlar bor edi. Hozirda insonlarga nima yetishmayapti? Nima ko'proq e'tibor berish kerak? Endi ko'proq yoshlar ham hammasi mehnat qilish kerak. Mana u o'g'lim o'zi ham abzaqida savdo qiladi. Nima sotadi? Buchiteri narsalar sotadi. O'zimiz ishlab chiqarish qilamiz, er-xotin o'zimiz. Uyda kelinlarimiz bilan. Ro'mollar ishlab chiqazamiz, har xil narsalar qilamiz. Bekorchi paytimizda mana dehqonchilik qilamiz. 1.5 gektardan oshiq yer ekanmiz. Ishlagan odam hammasi yetarli. Hormaylar! Assalom. Siz otingiz nima? Diyorbek, bugun qancha kartoshka terdingiz? Terganim yo'q hali. Razvedkaga chiqdingiz-a? Xo'p, kimlar teryapti bu yerda? Oilalarim. Yordam bermaysizlarmi? Beryapmiz. Siz katta bo'lsangiz kim bo'lasiz, Diyorbek? Politsiya. Politsiya bo'lasiz. Nima qilasiz politsiya bo'lganingizda? O'g'irlar tutaman. Kartoshkani kimdir bundan olib ketib qolmaydimi, bektim? Olib ketib qoladi. Kim o'sha? Bilmadim. Multfilmdan qaysi birini ko'rasiz?
Jingil jingil chaqmoq. Jingil jingil chaqmoq? Qanaqa? Dalada ish yaxshi ketyapti Madiyor. Nechta kartoshka terdingiz? Shuncha. Shuncha? Ko'p. Madiyorbek, o'sha sizga qanaqa qo'shiqlar yoqadi? Hozirgi qo'shiqlarga o'sha yoqadimi sizga hozirgi qo'shiqlar? Masalan? Nima yoqadi? Sizga qaysi ashula yoqadi? Qaysi qo'shiq yoqadi? Qaysi qo'shiq siz uchun yaxshi menimcha? Qaysi? Qatti balandi. Qatti balandi yaxshi. Siz uchun chasalim? Men uchun. Madiyorbek? Yulduz manan qo'shiqlari. Qaysi biri yoqadi sizga ko'proq? Battim. Qattim balandi. Nastarim guli mayda, mayda mayda. Nastarim guli mayda. Mayda mayda mayda. Bunda gul bordir qayda. Unga ham tushtirasizmi Madiyor kelinchi? Qani bitta hammamiz bitta raqs yapib tushamiz. Tushamiz raqsga. Keling siz ham. Man siz yo'q. Tushamiz. Tushamiz. Bu yoqqa keling asal. Man siz bilan birga tushaman o'yinga. Bering paket qo'yib turaman chekkaga. Olib qo'yamiz. Hech kim tegmasin. Kartoshka bormi? Yo'q ekan. Teshigan. Kalmadiyor, Madiyor. Bog'im bor, bog'im borga tushamizmi? Ketdik. Bog'im bor, bog'im bor. Bog'imda anorim bor. Bog'im bor, bog'im bor. O'ynab ketamiz. Bog'imda anorim bor. Armani yo'q yerga yetmadi. Bog'im bor, bog'im bor. Sizning bog'ingiz juda katta ekan, ha? Katta. Hormanglar! Ko'kdalam, ko'kdalam, ozod diyorim nolasi. Bir tomon qaynar buloq, bir yonda oyning shulasi. Bunda bulbul chaqchaqi, bunda qumri nolasi. Andalak hidi bilan uyqadi o'zbek bolasi. Oh hayot gulgun hayot, hamisha bor bo'l hayot. Baxtimga ko'z tegmasin, menga yor bo'lgin hayot. Tarqalib mast to'planib, jamlanib har shodasi. Bir tan u bir jon bo'lib, ulg'aydi o'zbek bolasi. Aziz do'stlar, har doim biz bilan birgalikda bo'ling. Kayfiyatingizni biz bilan ko'taring. Dushanbadan jumagacha bizni tomosha qilishni unutmang. Va eng asosiysi, azizlar, hormat!